assalomu alaykum Chorva baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari akalar sotiladigan mollarimiz yetib keldi 1 dona bo'g'oz 1 dona ena bola bolasinovoz hamda 1 dona toza shvet enasi bo'g'oz mollarimiz haqida ma'lumotlar aytib o'tamiz eslatib o'tamiz bugun sanamiz 13 oktyabr 2024 yil hafta kuniga bugun e, yakshanba bo'ldi dam olish dam olish kuni akalar sotiladigan shu e, to'rt dona molimiz bor shular ma'lumot haqida aytib o'tamiz obuna bo'lish esdan chiqmasin laklarni bosib obuna bo'lib qo'ysanglar aynan bizni mollar sizlarga birinchilardan bo'lib yetib boradi akalar ena bola uch bosh molimiz bor buni jupiga aytsak baland bo'lib ketadi ashuning uchun ham buni отtdelьно отдельны baho qilib aytamiz agar kimdirdi shar endi biz qimmat mol sotmaganmiz shuning uchun ham отдельной отдельны bo'lib ham sotsak bo'ladi endi yani bolasi уже katta bo'lib qolgan besh oylik bo'zak qonida tekshirdik uch oylik aniq bo'g'oz uylariga borganda ham tekshiriverasizlar akalar bolasiga qiziqqanlar endi yani, jup hozir qimmat bo'lib ketadi men to'g'ri gap u gaplarni menga aytsam yarashmaydi shuning uchun ham bolasi akalar sakkiz million kami bor olib sotadilar foydalangani yetti million qildi bermadim enasi bo'ylari oldidan biru o'ttiz orqadan biru qirq uzunligini ko'ryapsizlar o'ta katta mol mana endi molni men sizlarga hamma yo'g'ini общий qilib aytaman mol nihoyatda katta mol bolasi emib qolgan ekan to'g'ri gap yuvoshligi lekin yosh bola ham sog'averadi nihoyatda yuvosh to'ralar yilini ham zo'r ishlaydi bolasi qoqib emib olibdi to'rt besh litr baqishga qarab endi bu qo'ng'ir shvetlar qancha bersangiz shuncha sut beraveradi yangi tuqqanda o'ntani tepasida sut beradigan mol mana Me uzunligini men o'zim to'g'risi yolg'izman ana shuning uchun ham o'lchaganimni aytaman shu gapimga javob beraman borganda o'lchab olverasizlar oldidan biru o'ttiz mo. mol oldidan biru o'ttiz molni lekin o'ta katta mol ko'ryapsizlar prosta tak egasi buni jiccha qo'lida yo'qlik qilib molni ozgina ariqroq ar -ar -ar baqib qo'yib chunki bu mol to'g'riga bu bu agar gavdasiga semiradigan bo'lsa vashe vahima bo'lib ketadi oyni tekshirdik uch oylik bo'g'oz chiqdi mana shu bolasi bitta qo'ymay emib olibdi akalar enasiga o'n to'rt million so'm kami bor доставкasi vodiy bo'ylab бесплaтный vohaga kelishilgan holatlarda jicha mana surib qo'yamiz mana molni menimcha oldidan biru o'ttiz arqa biru qirq yuvoshliga gap so'z yo o'zim mol qilib olaman degan aka ukalar bo'lsa mana bemalol olib borib dosтаvка qilib beramiz bolasini bola saaki manaqa toza shvetdan qochgan xudo xohlasa bu ham shvet qo'ng'iri shvetlar 2 xil 3 xil rangi bo'ladi shuning uchun bu eng to'qi qo'ng'ir shvet mana si haligi a shu sizlar bilgan savayskiy shved bolasi sakkiz million so'm ozgina kami bor dostavkalari ichida enasi o'n to'rt million so'm kami bor kimnidir qurbi yetib imkoniyati yetsa xohlasa jupiga jupiga ham arzonroq qilib beraveramiz yo'lida qilib kelishamiz xullas tushundinglar uch oylikka tekshirib olasizlar gap so'z yo'q bolasi mana 5 oylik hali bo'zak mol olamanma lekin mano tutanlar 5 oylik bo'g'ozni Mana qaranglar mana Mana qarang mana mol xudo xohlasa mol bo'lsa ham zo'r mol bo'ladigan uzun uzun hali bo'zik 5 oylik lekin 5 oylik bo'zikligiga qaramay anaqalari zo'r tutinglar xudo xohlasa onasiga o'xshagan zo'r mol bo'ladi onasi ham e, 8 sakkizinchi tishlari endi chiqibdi Mana kattaligini qaranglar agar buni siliosi bor yemi bor odam tashab qo'yib baqsa xudo xohlasa yigirma besh million tepasidagi mol bo'ladi uzunligi ham uzun molni gavdasi ham gapariti ham katta endi de hozir yetalagan odam bo'lganda yetalaganda ko'rardinglar iyog'ini olgan odam uyda ko'rib oladi tak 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 navbatdagi sigirimiz birinchi bolasi novoz birinchi bolasi novoz tishini ko'rmadim endi buni ko'rish işte, hojati yo'q bolasi yuz foiz emib yuribdi hali men o'zim bugun bayladim buni sutini nima desam bo'ladi suti mancha ancha qancha suti buni suti yo'q deymiz chunki mana bola emib yuribdi hozir men bayladim video qilishdan oldin mana hozir yechib yuboraman mana akalar bolasi novoz mana emib yurgan joyida xudo xohlasa rosa zo'r ketyapti molni bo'ylarini men hozir o'lchamadim o'lchab aytaman mol kichikroq bolasi mana novvoz xudo xohlasa endi buni to'g'ri gap molni yuvoshlik ham yuvoshu bolasi простa emib bular bo'sh yurgani uchun mana yelinida ham hozir mana suti yo'q bu bolasi emib emib bo'libdi mana ko'ringlarda mana shuning uchun ham buni bolasi emib yurgani uchun biz to'g'riga men bir ikki litr sutni sog'mayman mana <Sessizlik> hozir men buni bitta o'lchab beraman sizlarga akalar mana qo'limda metr onasi biru o'n besh chiqdi oldi tomonda orqasi endi ozgina baland bo'ladi bolasi novos akalar narxi o'n uch million besh yuz ming so'm o'n uch million besh yuz ming so'm kami bor ozgina dastavkalari vodiy bo'ylab besplatniy mana sizlarga arzon narx ena bola bolasi novosmo mana bolasi mana bitta qo'y navbatdagi sigirimiz katta kegan sigirimiz kecha to'g'ri gap akalar men bor uzr bizda marhamat tumanida internet ishlamadi internet ishlamay tarmog'imiz uzilib qoldi shuning uchun ham e, internetdan rossiyadagi akalarimizga javob berolmadik manabu molimiz oldidan biru o'ttiz oylik bo'g'oz buni ham aksiya qilivaman kecha bu, bu molimizni chiqarganmiz o'n uch yarim million so'm kami bor mana sizlarga aksiya mana mol katta mol besh oylik bo'g'os bitta qolgani uchun sizlarga aksiya mana qaranglar mana o'n uch million besh yuz ming so'm mana bu bog'oz mana shunaqa katta mol o'n e, uch million besh yuz kecha o'n to'rt million kami bor chiqqan 13 uch million besh yuz ming besh yuz mingga aksiya olgan odam maza qilsin bitta mol foyda qilmasa hech fayza qilmaydi mana ena bolani olaman deganlarga o'n uch yarim million so'm kami bor bu, bu molimiz haqida ma'lumotlar aytib o'tdim adres andijon viloyati marhamat tumani dehqonobod qishlog'i o'ttiz yettinchi xonadondan sizlar bilan sobirjon bo'ldi ulgurmagan aka uka opa singillarimiz doim bizga mol keladi har kuni mol keladi har kuni abitda telefon qilsanglar yangi mollar bu ham to'g'ri gap sahar kelgan shuning <laughs> uchun ham sahar kelgan endi men to'g'risi ozgina damlarda olib endi boshladik bolalari bo'shab emib manau eski arqamda edi to'g'risi mana uzilib ketib arqami e, molni bitta qo'ymay emiolibdi mana bo'lmasa buni yelinini to'g'riga tagiga dimlab shart emas endi lozimga ishonsanglar olaverasizlar xudo xohlasa olganga sotganga Alloh baraka bersin olgan odam buni sutini mana shu s man yana picha emsa xudo xohlasa hozir shu paytgacha buni egasi sog'magan molni sog'magan mana shu bolasi emib yurgan ana shuning uchun ham buni suti qancha ekan demanglar iltimos sababi men bilmayman sutini mana shu boladan so'raysizlar nechi litr emyapti shu bola borganda aytib beradi menimcha narigi molam sotilgan akamiz xudo xohlasa dostavka qilib beramiz akamizda jiccha marosim bo'lib qopti, shuning uchun ham o'zimizda turib turadi sotilmagan mollar mana shular o'n million 500 ming bog'oz 13,5 million so'm bu molimiz sizlarga mana bolasi ham bir 80 dan oshiq mumkin bolasini o'lchamadim endi o'lchash kerak yo'q mana bo'zik. bolasi novoz orqalari ham zo'r shoqi yo'qmidi ekin mana shoqi ham почти yo'q to'qol bashara ekan endi sizlarga iloji boricha orzonlarini hamyonbop ro'zg'orbop cho'ntakbop deganlarini sizlarga yerni tagidan bo'lsa ham topib olib kelishga harakat qilyapmiz akalar sog' bo'linglar salomat bo'linglar yaxshilik kunlarda ko'rish barchamizga nasibsin. sizlar bilan sobirjon bo'ldi nomerim bilasizlar 90 ikki yuz besh yigirma bir nomerimda telegram whatsapp bor narigini 5 oylik bo'g'oz dedim sog' bo'linglar salomat bo'linglar